Bu videoda iltimos qilaman, like bosib tarqating. Zora bu ayolda eri yoki yaqinlari tomosha qilsa. Bu safar haqiqatdan iltimos qilaman aziz vatandoshlar, agar imkoningizda bo'lsa, majburiy emas albatta, like bosing. Ko'proq tarqasi nimagaligini hozir video davomida o'zingizlar ko'rib isbotda bo'lasizlar. Nimaga bu narsani so'rayotganim va albatta o'sha paytda ham baribir like bosinglar kelib ketadi. O'shaning uchun hozirda o'zida bosib qo'yishingizni tavsiya qilaman, zero bu video tezroq tarqab o'zbek ayolni oila a'zolari tomosha qiladi. Rahmat, like bosganlarga kattakon rahmat deb videoni boshlayman, marhamat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Maddiy va siz ayni onda Maksimativ kanalidasiz. Aziz vatandoshlar, boshidan shu narsani eslatib o'tishim kerak. Mavzuga o'tishdan oldin yana bitta eslatma aziz vatandoshlar, reklama emas, ochiq aytaman, reklama emas, bilaman. Reklamani ko'pchilik yomon ko'radi. Xullas, mendan ko'pchilik so'rayapti, aka, green karta. Green kartani o'zim to'ldiraman, agar bilmaydiganlar bo'lsa, ko'p yildan beri o'zim o'sha insonlarga green karta to'ldirib kelyapman. Agar siz ham green karta o'ynamoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomeri faqat green karta uchun yoki qanaqa video murojaatingiz bo'lsa, bemalol video murojaat uchun ham bog'lanishingiz mumkin. Shaxsan menga tegishli nomer bemalol aloqaga chiqsangiz aziz vatandoshlar, green kartani to'ldirib beraman. Albatta to'lovi bor, hamma narsani o'zining to'lovi bo'ladi. Bu narsa ham to'lov, lekin unaqa qimmat emas. Bemalol o'tsangiz, batafsil Telegram yoki WhatsApp orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Siz dunyoda qaysi chekasida bo'lsangiz ham bemalol bog'lansangiz bo'ladi. Bemalol o'zim to'ldirib beraman. Demak, endi mana rasmona mavzuga o'tamiz. Hozir ko'pchilik bu ayol nima videosini chiqaryaptiki, bu ayol nima qildiki deb hayron bo'lganlar bor yoki prosta videoda o'tkazib bir yo'l o'sha ayolni ko'rayotganlar ham bor. Endi bitta narsa aziz vatandoshlar. Iltimosim shuki, men o'zi hech qanaqa inson menga murojaatga chiqqani yo'q, hech kim menga aloqaga chiqqani yo'q. Bu ayolni tanimayman, ko'rmaganman. Faqat o'sha internetda yursam, videosini ko'rib qoldim va o'zbekligim uchun o'z hissamni qo'shgim keldi. O'zbekligim uchun o'z yordamimni. Bu video ruslarning kanalida tarqadi. Ya'ni Rossiyadagi vatandoshlarimiz bo'lsa kerak, o'shalarning kanalida, ya'ni ruslar uchun tarqalgan video edi yoki boshqa qirg'iz, qaza, hammaga tarqaldi. Men o'zim o'zbekligim uchun bu o'zbek ayolni ko'rib, ichim og'rigan uchun bu videoni sizlarga ham taqdim etgim keldi. Endi bitta narsa aziz vatandoshlar, videoni boshlayman, bitta narsani aytdim. Bu hozirlarga videoni qo'yib beraman, o'zingizlar batafsil buni hammasini ko'rasizlar. Bitta narsa aziz yurtdoshlar, siz yoki men yoki aytaylik Ajjobbor aka, Umid opa moddiy yordam qilmasligi mumkin. Tushunaman. Bu moddiy yordam tilanchiga yoki bir ehson narsa emas. Hali ko'nglingizdan chiqarsanglar berasizlar, chiqarmasanglar majburiy narsa emas. Faqatgina aziz vatandoshlar, bu videoni qancha tarqatsanglar, Imo bo'lami, Telegram, WhatsApp, like bosib, comment yozib shuncha o'sha boshqa bitta vatandoshga boradi, o'sha sizning yordamingiz bilan boshqa vatandosh yoki o'sha boshqa bir dindoshimiz, do'stimiz ehson qilsa, agar mabodo o'shani savobidan siz ham men ham albatta olamiz. Ya'ni o'sha savobdan sizga ham menga ham tegadi. O'shaning uchun iltimos qilaman, erinmanglar ichingizdagi shaytonga bosma deyishiga quloq solmanglar. Sizdan mendan hech narsa kelmaydi. Demak, birgalikda video tomosha qilamiz va albatta video davomida kommentariyga o'z fikringizni qoldirasizlar degan umiddaman. Marhamat. Пожалуйста, помогите мне. В общем, ребята, я хочу вам всем сказать огромное спасибо. Мы, 8-летние девочки, собрали 500 тысяч рублей. Вы просто у меня самые лучшие, знаете, братья и сестры. Осталось еще собрать 500 тысяч. До миллиона немножко осталось. Поэтому, у кого есть возможность, пожалуйста, давайте поможем девочке. Если у вас нет финансов, тогда поделитесь, пожалуйста, со своими друзьями этим роликом. Это очень важно. Ну а узбекской девочке мы желаем только выздоровления. Фарангиз, крепись, наш канал с тобой. Пишите, ребята, что вы думаете. С вами был Костолом. Всех уважаю и ценю. Всем пока. Aziz vatandoshlar, bilaman, bunaqa yordam videolarni уже ko'rib zerikansizlar, ko'rib уже ko'rgilar kelmay qolgandir. Ochig'i men yordam video juda ham kamdan-kam chiqaraman. Sababi ishonmayman, ertaga haligi insonga ko'proq pul yig'ilib ketib qolsa, u odamlar o'sha o'zini yo'qotib qo'yadigan insonlar bor, bilaman, ko'rganmiz bu narsani. O'shaning uchun iloji borchi bu narsadan uzoq turaman. Lekin jajji qizaloq, kimidir singlisi bor, kimidir qizi bor, kimidir opasi bor, kimidir onasi bor, baribir ham nima bo'lsa ham ayol kishi juda ham kuchsiz holda qolgan, juda ham ko'ryapsizlar yordamga muhtojligi uchun o'zim surpriz qilgan holatda qo'limdan kelgan o'sha yaxshilikni mana ulashyapman aziz vatandoshlar. Siz ham o'zingizga qo'lingizdan kelgan yaxshilikni qilishingiz mumkin. Ya'ni kommentariyaga bir dona kichkinagina o'sha qizga
Адап дуоизе оқиб ёки ўша комментарийда ўша қизга нисбатан биронта нарса ёзиб қўйишингиз мумкин. Албатта видео тарқатишингиз мумкин. Ўша Telegramdan Марҳуб опа ўртағизга, майли ғийбатчи Нигора опага бемалол жўнатишингиз мумкин аз ватандошлар. Ҳеч нарса кетмайди. Иложи борча сиз биланмиз, ўзбекмиз ва иложи борча қаерда бўлсак ҳам қўллаб-квотлашимиз керак. Бундан ташқари кўпчилик мендан ўша Green Card ҳақида озгина қисқа маълумот сўради аз ватандошлар. Green Card дунёда қаерда бўлсангиз ҳам ўйнасангиз, ўйнатсангиз ҳам бўлади. Agar siz to'ldirishni bilmasangiz yoki ishonmaydigan shirkatlarni ko'rib, boshqa qilgan bo'lsangiz o'ynamang, tavsiya qilmayman. Iloji boricha bilgan yoki tanigan insoningizga green card test to'ldiring. Masalan, menga. Albatta hazil. Menga ham to'ldirtirishingiz mumkin. To'ldirib beraman. Videoda boshda reklama qildim-ku, nomerni qo'ydim, o'shanga bog'lanib. Faqat to'g'ri va har bitta o'sha narsa detalga nima deydi e'tibor berib to'ldiradigan insonga to'ldiring. Sababi bitta kichkina xato bilan ham uje 1000 green card chiqsa keta olmaysiz. O'sha xatoni elchixona ko'radi, bo'ldi, davay. Yalla goodbye deydi. Ya'ni o'shaning uchun iloji bor shu narsaga ham e'tibor berishingizni tavsiya qilaman aziz vatandoshlar. Agar qanaqadir savolinglar yoki boshqa narsalar bo'ladigan bo'lsa komentariyada qoldirishingiz mumkin yoki Instagramda Maximadil deb topib murojaat qilishingiz mumkin. Instagramim 7/24 soat sizlarning xizmatingizda faqatgina SMS yozsangiz, ozgina kutasizlar, obuna bo'lish ham esdan chiqmasa. Ular sizlar bilan men Muhammadjon Madih bo'ldi. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Qo'shningiz absotdor ekan, o'ritdim. Sababi u inson hojiga borgan o'g'ri emas. Ko'rishguncha xayr.